Do'stlar, Namangan Norum mashina bozoridamiz. Sizlarga chiroyli xaridlarga ruxsat beradigan mana. Gentra, Gentra Cobalt, Cobaltlarda chop kiyilib ko'rsatib qo'yaman jigarlar. Cobalt qo'shib qo'yma aka reklamaga. Nechi yili? 2014. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 30% bor. 30% kraskasi bor, yili 2014. Yurgani chaki? 355 000 yurgan. Motor hadovi yaxshimi? Yurish turishda kamchiligi yo'q. Yurish turishda do'stlar kamchiligi yo'q. Kraskasini aytdim. 4-inch pakalini propani bor. 4-inch pakalini propani. Abezichi bormi aka? Abezlari bor. Motor rasvoti yo'qmi? Yo'q, rasvotlari yo'q. Yurish turishi zo'r. Yurish turishi zo'r, motor rasvotlari yo'q. Pozitsiyalar do'stlar. 3 mana salonlarimiz, mana bu qismi ko'rinishi. Mana telefon qilasizlar. Tak. Aka, nech pul narx aytyapsiz bunga? Aka, 7800 o'tib beramiz. 7800 jigarlar o'tib beramiz. Telefon qilasizlar. Ana do'stlar, orqa tomonlari ko'rinishi. Hetpidlar chiqmaydi? Yo'q, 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 4-inch pakalini. Bo'laveradi. Variantga berasizmi buni aka? Aka, naqqa. Naqqa, bozor qancha qildi? Bozor berishyapti. Necha pul o'z narxini? Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva metro avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plosh, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki qo'llaringizga tashrif buyuring. Endi shapkilar osmonga otsizlar bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Tashkent Motor sizlarga ajoyib imkoniyatlarni taklif qiladi. Mahmudjon kanalidan chiqsanglar, xohlasanglar mana bunaqangi yangi kirib kelgan baf rusumli avtomashinalar. Avtomat korobka desanglar, avtomat korobka, mexanika desanglar, mexanika korobka. Hammasidan bor va do'stlar, Jack M3 bor. B kategoriya bilan bemalol haydavorasizlar do'stlar. Va Jack M4lar bor. Barcha-barchasini ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar do'stlar, aksiya narxda, arzon narxda, NDS, PNDS, rastamoshka, pastamoshka hamma yo'q ichida do'stlar, chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Undan tashqari elektromobil bor do'stlar, BYD Champion, BYD Song Plus, barcha-barchasi bor. Nima qilishimiz kerak, hurmatli vatandoshlar? Mana shunaqa yangiliklarni sotib olib, yaxshi kunlarda haydab, soqqal ishlarni qilish uchun ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar, o'zimizning mutaxassislarimiz zo'r qilib ma'lumot beradi. Kelinglar, 30 minut daqiqada olib ketinglar, o'rtoqlar, muammosi yo'q. Like bosib qo'yinglar. 7800 do'stlar, kamini qilib beramiz. Nomeringiz? 99lik. 633. 3591. Jigarlar, telefon qilaverasiz. Bu ham sizdan. Bu yo'q, sherikdan kirib ketib qoldi shu. Sherik choy ichyaptimi? Xullas, bu do'stlar 2000 tor ekan, 8500 kami bor ekan. Avtomat ekan, 25% petnosi bor ekan, deyapti. Ana, cruise kontrollarni o'rnatib qo'ygan rullar, yo'q, polni o'sha. Upravleniyalarni rolda do'stlar, o'sha audio tizimani boshqaruvi, cruise control, salonlarimiz ana. Bu ham o'sha aytilgandek narxlari yozib qo'yilgan, chotka qilib do'stlar. Bemalol mana. Narxi ukam 8500 deyapti, kami bor. 33 838 54 55 ga telefon qilsanglar, yana maslahat qilasizlar do'stlar pulini. Gap yo'q, tracker bir so'raganlarga. Amak, qo'shib qo'yam buni. Kraskasi toza. Toza. Tracker 1. Yili do'stlar 2019, 110 000 yurgan avtomashina, qop qorasidan mana jiganlar. Ko'rasizlar, oldi tomonlardan ko'rinishi, holatlari. Nima kamchiligi bor mashinani? Kamchilik benzin quyib motor hadovi joy joyda. Yurish turishda kamchiligi yo'q. Avtomat korobka do'stlar, cruise control, audio tizimi, holati, bezluk mashina. Nech pul narxi buni? 15 000 kamini qilib beramiz do'stlar, tekshirtirib olaverasiz. Nima gazi, propanmi, metanmi? Benzinmi? Bozor qancha qildi buni? Bozor. Yo'q, hozir. Qilgani yo'q. Variant kelib berasizmi? Faqat naqdga. Qayerda mashinasiz o'z? Bizda general. Aha. Nomerlari 93070 9107 ekan do'stlar. Telefon qilasizlar, 15000 ekan, kamini qilib beraman demoqda. Kamisizlarda albatta murojaat qilib olib ketsanglar bo'ladi jigarlar. Tak, Gentra'ningchi boyaga qo'shib qo'yaymi? Nechi yili? Shtroring. Oppog'dan bratishka jentralar bormi deganlarga bor, bratlar, sizlar uchun maxsus mana ko'rib turganlarda. Kelin, necha aka buni? 20. 20? Kraskasi qanaqa? Toza. Top toza. Yurganichi?
128000 yurgan do'stlar, metan gazlari bilan ko'rasizlar. Bemalo. Charchab-charchab laklarni gumbillatasizlar degan. Salonlar ana sizlarga ko'rinishi, mexanika jiganlar, avtomashina tonirovkalari qilingan, demo. Yurish turishda kamchilik yo'q, dokumentlar, moshni, motor hadavoylari. Nechta pullar qaytyapsiz aka bunga? 11.5 ming akalar kami bor. Bozor qildimi? Nechta pul qildi? 10600 ga bermadingiz. Nasiya savdogarga gaplashamizmi? Bank. Bankka akalar gaplashamiz, murojaat qilasizlar. Nomeringiz? 95-li. 800. 800? 21-23. Bozoringiz bersin aka. Molim bor, qo'yim bor, uzib olaman deganga ham gaplashaveramiz. Aka, telefon qilasizlar, bemalol aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Nechta uni yili? 10. Rangi qanaqa? Oq, kraskasichi? Yonlarda bor. MX gazi bor. Propan. Propan nech puli? Oxiri 3000 ga. 3000 ga. Necha dizelini? 10 dediz, ha? 2010 oxiri 3000 ga berib yuboraman deyapti do'stlar. Hozirgi nomer, nomeringizni qaytarib qo'ying. 95-li. 800. 21-23. Akalar telefon qilib bosaverasizlar gazini. Sog' bo'ling aka. Hop. Lasetti bormi deganlarga? Boy aka, buni chiqib qo'yib qo'yaymi? Nechta yili? 10. Kraskasi qanaqa? 2010 o'ng tomon oldi krilo orqa eshigida bor do'stlar. Balonlarimiz ana sizlarga ko'rinishi holati. Old tomonlarini ham bitta ko'rib qo'yasiz jigarlar. Probegi qancha edi, shep? Qancha? 300 ming yurgan. Motor hadavoyi yaxshimi? Zo'r. 1.8 motor. Motor hadavoylari ukam zo'r deyapti. Yurish turishda kamchiliklari yo'q. Ochmadim do'stlar motorlarni. Pulini qancha deyapsiz buni? 6.5. Kamini qilib beramiz. 6.5 ming do'stlar, kami bor. Telefon qilasizlar. Telefon nomeringiz aka? 90-li. Aha. 218. Aha. 27. Aha. 67. Gap yo'q. Anochi, variantga berasizmi narsa savdoyi? Berasiz. Necha puli bor edi? 3000 puli bor edi. Bozor qancha qilyapti buni? Narx qimmat hal. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Hozir nomerga do'stlar telefon qilib, olib ketasizlar, hali narx qilgani yo'q bozor do'stlar. Uchi boy aka. Assalomu alaykum. Nechta buni yili, aka? Qo'shib qo'yaymi? Yo'q, qo'shmadim. Nimaga? Ha? Bozorda turibdi. Ha, bozorga ish qolmadi, aka, internet olib ketdi, hamma yo'q. Endi. To'g'rimi, Murat? Internetdan sotyapman o'sha purushlarni. Nechta buni yili, pulini bo'lib ketaychimiz? 14.5 ming. Kraskasichi? Kraskasi 3 ta detalda chiqsa, chapetmo turadi. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Mexanika paysi ekan, 2014, 8.5 ming kam demoqda. Kami sizlarda aka, har xil urasizlar. Ruxsat yo'q, bo'lmasa berardim sizlarga nomerini jiganlar. Nerda X3 turibdi jiganlar. Egasi yo'q buni ham. Lasetti-chi boyga qo'shib qo'yaym. O'sha. Nechta yili? 2009. 9, kraskasi qanaqa buni? 20% 50%lar bor. Yurgani chaki? 236 ming yurgan do'stlarim, avtomashina sizlarga balonlarni ham holatlari. Motor rasxoti yo'qmi? Hadavoylar joy-joydan. Yurish turishda men kamchilik yo'q. Umuman kamchilik yo'q. Bitta yaxshi shopir kerak. Shopir kerak do'stlar, yaxshi. Oladi menad ukam demoqda. Ana, eshitdinglarmi? Ja, ko'ringlar bo'lmasa bitta chexol kidirib olasizlar, bo'ldi deyapti aka. Gazlari qanaqa Mahmudjon ukam deganlarga metan gazlari bor. Puli qancha aka buni? 6600 deyapmiz. Kami bor. Pulim naqd desa oltini pastiga bitam? Yo'q. Nasiya savdochi. Nech? Nech pul nasiya savdo aka? Bosh to'lov qancha bir? 3000 ga chiqam. Nomeringiz? 91-li. 144. 21-11. Bozoringiz bersin. Buchi boy ekanlar, qo'shib qo'yaymi? Yili nechta o'zi? 2010. Puli chi? Puli 6.5 ming. Lasetini jentra qilingan. Bozorlar bersin. 2010 Lasetini jentra qilingani ma'lumot o'rnida 6.5 ming ukam demoqda. Endi ruxsat berganda chiroyli qilib berardim reklamasini. Bu mashina sizdan emasmi? Egasi yo'q do'stlar. Buni ham egasi yo'q. Ko'p mashinalar deganlar. Sog' bo'ling. Mana Cobalt'lar bor mana yerda. Che, buni chi qo'shib qo'ying reklamaga? Nechta yili? Yana bitta do'stlar Cobalt ko'ringlarchi, mexanika korobkada pozitsiyalar do'stlar 2 oppoqqina sizlarga
Avtomashina ana holatlari. Bemol bosavorasizlar gazini. Metan gazlari bor. Yili 2015, abezlari bor. Kraskasi qayerda? Окрилода, орка крилода, орка капот, кичи гетме. Яшень. Я бью. Достар, линоном, пулик, чехол. Ана. Корурастар, холадене. Пробей ганча дедис? 202 мин юрген, достар. Тешир тревалеб, натарса пулсана, шика плешура музыкан. Натарса, ному дейкен. Пул ганча буну, тойбала? Пул, саки зерм дейбис. Ага. Kami bora o'zimiz keladi. Qayerda mashinasi bu? Iz bosgandi. Anjonlimisiz? Anjon. Anjondagi o'rtoqlar iz bosganni mashinasi ekan, bemol. Endi bu joyda dokumenti bitaveradi. Egasi nomida ekan, telefon qilaverasiz. Nasiya savdochi berasizmi? Variantga? Variantga bo'lmaydi. Bankgachi? Bank beraveramiz. Bank beraveramiz. Bozor qancha qildi, to'g'risini ayting. 8 ming qildi bermadi. Bugunmi? Yo'q, bugunmi. Uydami? Yakshanba kuni. Yakshanba. Nomerda ayting. 90. Aha. 060. Aha. 6507. Anjon bozorda qildi-da? Ha, Anjon bozorda. Bo'ldi. Sog' bo'ling. Do'stlar, eshitdinglar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasiz. Mana yerda yana bitta qaymoq qilaman bor ekan. Bu sizdanmi-ki? Kimdan bu? Sizlardan emasmi? Xo'p, akalar, buni xaridor ko'ryapti-ku. Mana yerda yana bitta qop qorasi turibdi, jigarlar qop qola Cobalt so'raganlarga. Akalar, bu kimdan Cobalt? Qo'shib qo'ying reklamaga. Sizlardan emasmi? Do'stlar, buni egasi yo'q ekan. Bo'lganda qo'shib qo'yardim lekin. Diskachalari bilan turishini qaranglar, toychoqdi. Bo'lganda lekin qo'shib berardim sizlar uchun. Xo'p, dollar kursini shu paytgacha aytibman, aytib qo'yay, 1 million 265 million 68 million almashtirilyapti. Sotib olsanglar 75 ming 78 ming sotib olasiz. Buchi boyga qo'shib qo'yaymi? Necha yil? Kraskasi 2009 yo'llarda sepilgan joylari bor do'stlar. Old orqasi toza. Avtomashinaga endi 3-chi pansi bo'lgandan keyin luk, avtomat. Yurgani qancha ki? 274 ming. Motor, xadavoy, korobka. Oladi, minadi. Rasxodlari yo'q do'stlar. Oladi, minadi. Chexol, linonim, bar, patolog o'zlar nomida tonirovka ham qilingan jigarlar. Avtomashina bu tomondan ukam deganlarga ko'rinishlar. Ha, aka bosib ko'ring. Bemol telefon qilasizlar. Mana sizlarga holatlari. Yaxshi. Aka, motor hadavoylari joy-joyda? Anaqa rasxodi yo'q. Motor hadavoy hamma yo'q. Necha pul deyapsiz buni? 6,5 ming kami bor, akalar. Naqd puli borga arzonroq. Naqd puli bor, yengiroq beramiz. Oltini pastda berasizmi, naqd bo'lsa? Yo'q. Bozor qancha qilyapti aka buni? Bitta tiga yo'q. Anjonda qildimi? Necha pulga bermadingiz? 61 ga bermadim. Nomeringiz nechchi? 93 891 891 0002. Mana 02. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar, telefon qilib olib ketamiz. Bemol murojaat qilaverasiz. Bu sizlardan emasmi? Nechchi yil? Kraskasichi? Ha? To'rtta eshigi toza qolgan joyi kraska. Oldi orqa yaxshimi aka? Endi oldini jentira qilgan ekan. Orqach qozonlar. Yaxshi? Hozir ukam. Xo'p, motor do'stlar, 1.8 ko'rib turganlaringizdek holati jentira qilib tashlagan shart. Lasettiyni teshirtirib ko'rsatib olaverasizlar. Ejigar butlari bor do'stlar. Kanalimizning nomi Mahmudjon aka. Mahmudjon nomerading O'zbekistonda. Nomer 1 deb yozsangiz chiqaveradi. Pul qancha aka buni? 6800 kam bor. 6800 do'stlar, kami bor. Bozor qancha qilyapti aka? 6,5 ga beramiz. 6,5 ga berasiz. Variantga berasizmi? Variantga beraman. Nomerda ayting. 94 ming. 501. 77. 67. Jigarlar, bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Do'stlar, Asakali aka Honda Gentra'sini bitta ko'ringlar. Yili 2015-yil ishlab chiqarilgan, mokri svetda, to'tta saka diska bilan yumshoq balon qo'yib qo'ygan jigarlar. Kraskasi akam qayerda? Nari tomonda ozgina petnosi bor. Aha. Nariga orqa eshigidami shunda? Yo, eshigidan tepasida. Eshigining tepasida do'stlar. Mashinadami aka?
Машинада o'zida petnosi bor. Aha. Orqa ishida mana qayerincha bu qo'yishlar so'mang mana. Orqish edi. Ha. Qani bitta ko'raylik chizgan. Aha, aha. Mashinani aytyapsiz endi, mana. Rixtovkachasi bor ekan do'stlar. Balonlar ana sarga Grip Master degandan diskachalari bilan. Gentra so'raganlarga mana. Ko'ringlar. 4-chi pakalikniyami? Propanis? Hidi chiqmaydi. Do'stlar, hidlari chiqmaydi, xudo xolasa. Sonsiz ashtinglari bor ekan. Salonlari mana sizlarga ko'rinishlari holati. 7 ta polik, sidenya chixol, bar, torpeda, ichki salon, patologlarimiz Alicantara, akalar. Alicantara. Mana sizlarga bu tomonlarini ham holat. Yurgani qancha buni? 470 ming. Shumka 4 teshik. 4 ta emas, polni. Polnimi? Tomi? Kirillez bo'lmagan ekan lekin. Kirillo bo'lmagan xolos. Qani tortib qo'yinchi aka. Texnik holat qanaqa buni? Motor, hadavoy, korobka. Minish kerak xolos do'stlar. Faqat minish kerak. Boshni tayyor ekan deyapti. Mana sizlarga. Ham yo'q ekan ishlaydi demoqda. Abez yo'q shekilli buni. Bez abez. Bez abez do'stlar. Pulini qancha deyapsiz endi o'zimizkilarga? 6700. Qancha bor aka toshning summasi bankda? 1 million 800 mingdan? Aslab ketam. Yo, standart 1 million 800. Qaysi bank, kapitalmi yo hamkor bank do'stlar? 1 million 800 mingdan necha oy to'laydi? Qarash kerak, Osmonga. To'shni bilmaysizmi? Qayerda grafikingiz? Oling bir ko'rsatib qo'yaylik endi, ko'rgan odam ham bar oxirga yetkizmabsan-da uka deydi. Assalomu alaykum. Bor grafikmi ishqilib? Xo'p do'stlar, telefon qilsanglar, Telegramdan brat bitta grafikni tashlanglar desanglar chiroyli qilib gaplashaveramiz. Bankini yoping desa ham yopib beraverasizmi aka? Yopib beraveraman. Bank tuzib olsak necha pulga berasiz buni? 9 chekamiz. Bank o'zingiz bo'lsa 6000? 6000 dan o'tib beramiz. Do'stlar, telefon qilib 15000 murojaat. 6700 ga kami bormi? Kami bor do'stlar, bankingiz bo'lishga gaplashaveramiz, murojaat qilasizlar. Telefon nomeringiz aka? 33 662 76 76. Bo'l, o'zingiz bersin. Sog' bo'ling.